Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Xudoy berdi. Hozir Barakoz kanalini kuzatmoqdasizlar. Azizlar, bugün Qo'qon avtomashina bozoriga yetib keldik. Sizlarga chiroyli videolar tayyorlamoqdaman va sizlarga hozir e'tiborlaringizga havola etmoqchiman. Xullas, bugungi avtomashinalarimiz variant bike imkonlariga bo'ladigan avtomashinalar. Bular ichida Nexia 1, Nexia 2, Lacetti, Cobalt avtomashinalar, Spark avtomashinalar o'rin olgan. Xullas, barcha turdagi avtomashinalarda hozirgi ish video rolikdagi akamiz sizlarga top berishadi va sizlarni cho'ntaklaringizga, pullaringizga mosidan topib sizlar e'tiborlaringizga taqdim etishmoqchi. Xullas, bu video roligimiz sizlarga yoqadigan umiddaman. Yangilikni aytmoqchiman. Bank imkonini nimadan vodiydan tashqariga bermayapti, nimaga bermayapti deganlar uchun mana hozir bu videorolikni ko'rib o'zingiz bilib olishingiz mumkin va bu videorolikimizda o'sha bank imkonini Samarqand viloyatigacha taqdim etishmoqda. Xullas, bu yangilik samarqandlik obunachilarimizga ham, Toshkent viloyati obunachilarimizga ma'qul keladigan umiddaman. Bitta like bosib qo'yamiz, kanalga obuna olib qo'yamiz. Keyingi videolarga o'tkazib olmaslik uchun keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. O'rtoqlar, mana avtomashinamiz Cobalt 2014-yilda ishlab chiqarilgani, bank variant imkoniga kelish imkoni bor avtomashinalar qatorida turibman. Bu yerda Cobalt, Lacetti, Nexia 2, Nexia 2 qo'yinchi deyarli hamma mashinadan bor. Atrofimiz to'la mashina. Xullas, bu 2014. 14, 7000 bahosi. Bahosi 7000 deyapmiz. Kraskasi qanaqa bu? Kraska kapot krilo. Bunda kapot krilosi da bor. Ha, ikkinchi pozitsiya. Pozitsiyasi 2. Noldan motor qilindi bu. Balolar yaxshi ekan o'rtoqlar. Xo'p, salonni ko'rsatadigan bo'lsak, sidenchi xollari bo'lgan ekan, linoleumlar qilingan. Barlar qo'yilgan. O'zini zavodskiy magnitofon 220 000 probek. Oldi orqasi. Qasi ochildimi? Xo'sh. Mana o'rtoqlar. Orqasini muzlab qolibdi, ochilmadik. Mana tomonlari. Xo'sh deganda Samarqandgacha bugun ruxsat bo'ldi. Bugundan ruxsat bo'ldi. Kech bo'lsak bo'ladimi? Mumkin. Mana o'rtoqlar, motor holatlari yaxshi, gidravlik ABS sistemamiz, motor yangi qilingan deyshyapti. Narxini 7 million 7500 dollar kami bor deyshyapti. Variant bank imkoni bor ekan. Bizdan hozir batafsil bilib olamiz. Bu yoqda Lacetti avtomashinamiz bor ekan. Lacetti. Xo'p, oq rangligi, hozir yilini ko'ramiz uni. Bu birka ekan avtomashinamiz. Hozir buni so'raymiz egasidan. Hop, kraskalari yo, ma'lumotlarni olib so'rab o'tamiz. Kimi 9 ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Kraskasi qanaqa bo'lgan buni? Tog'a, parkingiz bor, bayakan o'kka. Gaplashsak siz bilan. Buni kraskasi qanaqa bo'lgan? Ko'rib kelasizmi? Mendan boshqa odam na ish qilmaydi, kelaveraman. Mana o'rtoqlar, Lacetti avtomashinamiz. Parkiz nechinchi yil? Narxini 6200 dedi, adashmasam. Ha, olaveramiz. Bo'ldi. Yetmagan pulini bu Cobalt o'zini kredit qilib mindiraveramiz. Nakvitalni qilib. Ha. Bizga uni generalini sotgan payt. Bo'ldi, bo'ldi. Buni kraskasi qanaqa edi? Buni kraskasi bor, etta betta. Etta betta bor. 2009, 6200 dollarga beramiz. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgan bilmayman, ko'rish kerak da. Ko'rish kerak. 6200 dollar. Ha, shunaqa deyasizmi? 6200 dollar. Banklar tushuntiraylikmi? Yo'q, bankni tushuntiramiz. Hozir nagi Nexiamiz nech pul? 5000 dan, bu Nexialarimiz 5000 dan. Anosi toza, borib ko'ring, o'sha. Salnoyimiz toza. Salnoy toza. Toza, Nexia 2. Bu ham 5000, bu ham 5000 dollar. Xo'p, yil 2009 ekan, 1.6 obyomligi, Atlant akkumulyator, gidravlikamiz, choklari zo'r, toza deyshyapti, gazi bor. Stanoy rangda. Xo'p, balolar yaxshi. Xormang aka. Xo'p, lyuks salon, sidnichi xollar bo'lgan, linoleum yo'q, ko'riklari bor, barlar qo'yilgan, zavodskiy magnitofon. Xo'p, yurganini ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam buni 228 000 tablo bo'yicha. Orqa bagajik ochiq ekan. Xo'sh, mana bu yoqlari. Mana qisak temir metani bor ekan.
Degida zapaskamiz bor, damokat balon guluchimiz joyida. Muzlab qotdi-ku. Ha. Xo'p. Moygadan ekan shuda. Eshik yaxshi, eshik zaglobkasi bor ekan-a. U ham muzlab qolishi mumkin-da. Buni 5,5 mingda nima, 5 mingda nima, qancha deb pul? 5,5 ming dollar kam bor. Bu naqd pulga ham gaplashaveramizmi? Naqd pulga bu 5 tipas ishimiz bitami? Ko'ramiz, xudo xolasi. Kelishamiz, xudo xolasi. Bo'ldi, bank imkoni bor. O'zaro variantchi? Yo'q, o'zaro variant yo'q, faqat bank bilan. Xo'p bo'ladi. Bu ham sizlardanmidi qorasi? Bu yili nechchi edi? 9 bu yil. 2009. Kraskasi qanaqa buni? Kapotda bor, chap qanotda, orqa eshigida. Kapot, chap qanot, chap qanot, orqa eshigida. Qolgan joyida yo'q. Yil 2009. Bu ham o'tmagan pechat. Xo'p, motori qanaqa? Tramvlyor. Opa, tramvlyor motor prostoy ekanda. Prostoy. Xo'p, mana o'rtoqlar gazlari bor. Chokilari yaxshi. Fada nimalar usitlar o'ziniki ekanda. Mana berkasi. Motor ochilmaganmi? Motor ochilgan. Balonlari yaxshi. Salonni ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam. Xo'p, prostoy dedik. Sinchi qo'llar mana yaxshisini taqilgan. Linolim yo'q, ko'rinlari bor ekan. Zavodga magnitofon, yurgani qancha? Xo'sh, deganda yurgani 584 000 probek. Orqasi. Muzlab qolyapmiz. Sovuqdi qarang, qor yog'vordi-ku. Xo'p, temir metani bor. Qani? Zapaska damkaz balon guluchimiz, pol holatlari, chotki, bo'ldi. Buni puli ham 5,5. Shunaqami? 5000 kami bor. Ha, 5000 kami bor. Kelishib beramiz. Naqd pulga 4,5 atrofida gaplashaveramizmi? Shunaqa. Shunaqa? Atrofida. Bo'ldi, gap yo'q. Akamizga qo'ng'iroq qilaveramiz. Shu hozir nomerlarni ekranimizga chiqarib qo'yamiz. Xudo xolasa ma'qul kelsa akamizga qo'ng'iroq qilib, narxini kelishaveramiz. 4,5 atrofida gaplashaveramiz ekan 2009. Kapot, chap krilo, orqa eshigida ozgina kraskasi bor ekan. Xo'sh. Bu yoqda yana bitta Sparkimiz bor ekan. Xo'sh, deganda aka bu yil nechchi edi ekan buni? Assalomu alaykum. 2012. Eski motor. 5 minut berisharkan, prosimator aka. Assalomu alaykum. Boshlab yubordim sen uka. 2012 eski motordan ekan. Kraskasi qanday edi? Kraskasi bor, chap-chap. Chap-chapchasi bor, ha? Xo'p, balonlari o'rtacha. Pozitsiyamiz 2mi? 1 ekan. Birinchi pozitsiya ekan. Xo'p, sizning ichi qo'llari bo'lgan, linolim yo'q, ko'rinlari bor. Xo'p, mana zavodga magnitofon, yurgan kilometrini ko'rsatib qo'yadigan bo'lsam. Opa. 281 ming tablo bo'yicha. Xo'sh, deganda orqasini ham bitta ochib qo'ysak, shoxlarigacha bor. Birda 3 qilinganga o'xshatib qo'yishibdi. Hatto 3 emas, 3 qilganga o'xshatib qo'yishibdi. Opa. Mana o'rtoqlar, temir metani bor. Tegida zapaskalarimiz yo'q ekan. Xo'sh, deganda yopib qo'yardik. Aka, ham pulini qancha aytamiz? 5000. 5000 kami bor. Jitcha. Ko'pmasning? Buni 4,5 atrofida naqd pulga. Jitcha teparoq. 4,5 tepasida gaplashaveramiz. 4,5 tepasida qo'ng'iroq qilsa bo'laveradi. Generalni penalni dokument ishlariga rasxodiga o'tib beramiz. Ata ko'p o'tmaymiz ekanda. Tushunarli. Bu barter qila olamiz. Nexia'larga bo'lsa kelishaveramiz-a, kompyutergina. Xudo xolasa. Buni varianti o'zaro kelishamizmi, faqat bankmi? Faqat bank. Faqat bankdan kelishamiz-a. Tushunarli. Endi o'z bilan bog'lanish kerak bo'lsa, nechi nomer? 90lik. 566. 88 38. Если что, через банк baqib bog'langan bo'lsa, u nomerini akamizdan so'rab olaman. Bo'laveradimi? Farqi yo'q. Bo'ldi, sizga qilsa ham bo'lar ekan. Bo'ldi, tushunarli. Akalar, hozirgi qolgan mashinalardan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yerda Lacetti Nexia 2 lar ko'rsatdim. Xo'sh, deganda. Aka, ha bu qora Nexia yamizdanmidi? Bizdan ekan. Ko'rsatsak maylimi u kanalimizda? Ko'rsata olmayman ichida. Nechchi buni? 1585. Bo'ldi, hozir o'taman. O, Cobalt mı?
Yürüyün bunu göstereyim kendimiz. Ortalığa bitti Cobalt avtomaşinamızdan bora ki hazır uşitki otup sizlere hazır tafsilotlarını beri otsak. Şu Cobalt'ımız ha? Ne çiğili bunu? 2014 işler çıkardın ya, kayma oranlı ki. Kraske kanaka bugün? Taksi bo'lgan. Chiradnoy. Butun. O'sha qayerga borganligi, polni kraska bo'lgan, taksidan qaytgan ekan. Mana bu yoqlari, balolari yaxshi. Assalomu alaykum. O'tiravering aka. Yurgani 150 ming. Radnoy rangi shundan, ha? Delfin rangi bo'lgan ekan-da. Tushunarli. Sizningcha qo'llari bor, linolium yo'q, ko'riklari bor ekan. Oldisini ochib qo'ysak Hoş degen de. Pozisyon bu bir mıydı? Birinci pozisyon. Hop. Standart tormozlarımız bu yoku. Hidrolik ya. Gazımız. 1.5 avion motor. Motor açılmagan ha? Ya açıldı mı? Yok açılmagan. Açılmagan. Çünkü akümülatörler yakışı. Motorları yok. Hala bıtı bıtı kıge yok ama motor hala. Bunu pulu kança? 7000 dolar kami bor. Chapcha yo'li bor, ha? Tushunarli. Telefon raqamingiz? Ha, o'shani yozaveramiz, ha? Yo, hali aytish kerak, endi so'rayapman-da. Bu Lacetti kimdan ekan? Buni qo'ymaymizmi? Xo'p, bo'ladi. Aka, sizlardanmi bu? Bo'ldi, bu qani, mashallah, hozir akamizdan so'raymiz. Xo'sh, deganda. Vodiy taraqqiyot kredit banki. Hani aka o'tvorlik. Tog'a yana bitta tushuntirib berasiz bizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bankni tushuntiraylikmi? Bankimiz bugundan boshlab yangilik, mana Farg'ona viloyati Bo'yda tumani. Vodiy taraqqiyot oldida mujal Vodiy taraqqiyot kredit banki tezlik bilan 50% pulini tez va qulay beryapti, ha? Endi qarang, yana bitta yangilik. Toshkent oblasi, Angirin, Ohangaron, Guliston, Jizzax, Samarqandgacha ruxsat bo'ldi. Vohogacha. Yo, Vohogacha emas, faqat Samarqandgacha bo'ldi. Samarqandgacha ruxsat bo'ldi. Banklarimiz tushuntiraylik, 10 million pulni 1 yilga oladigan bo'lsangiz, foizi 3 million 250 ming so'm qo'shilib 13 million 250 ming so'm bo'lyapti, ha? Shu 3 million 250 ming so'm foiz to'laysan degan gap emas. Uzoq muddatga olib, masalan, 6 ayda to'lab qo'ysangiz, shu 10 millionga 1 million 600 ming so'm pul qo'shilyapti, to'g'rimi? Yarmi, 50%. Mashinalarimizni 50%gacha berilyapti pullari. Masalan, shu kobutlarimiz 7 ming bo'layotgansa, 3,5 ming dollar bo'lsa, 3,5 ming dollarni biz bera olamiz, ha, to'g'rimi? Tushunarlik. Qonuniy birinchi oldin mashina nomiga оформлена qilib o'tkazamiz, 50 generan deb yerimiz qilib o'tkazamiz, keyin oilasiga yetmagan pulni oilasiga kredit qilib beramiz. Normalni tushunmasin-da odamlar, xo'p? Samarqand kelaversin, Samarqand Jizzax. Samarqandgacha beriladi, Xudo xolasa. Jizzax, Guliston, juda ko'p. Endi hujjatlarga kelar bo'lsa, bitta shaxsiy pasporti ishlash joyi shart emas. Ininisi, keyin yana bitta narsani tushuntirib qo'yaylik, masalan, uzoqdan keladigan odamlarga, ha, 30 million so'm pul beradigan bo'lsak, bitta odamga biz 11 milliondan kredit beramiz. Bitta hujjat pasportiga 11 million so'mni beralamiz. Masalan, ko'p to'laydigan bo'lsa, 3 ta odam keladi oilasidan, uchalasiga 11 million 33 million kredit qilib beramiz 2 yilga. 2 yilga. Qolgan pul bo'lishi shart. Bo'lishi shart. Tushunarli. O'rtoqlar shuni yodda tutinglar. Shaxsiy pasport o'zingizning pasportingizlarga bitta 11 million so'm berilar ekan. Qolgan yana bitta oilada 3 ta bo'lsa, 3 ta. 3 ta ortiq berilmaydi, lekin bitta oilaga. Beraveramiz, 40 milliongacha ham beraveramiz. Mashinalarning yaxshilarini olsa 40 million. Yangi sasenalisi, yaxshi mashinalar olishsa, ko'proq bersa bo'ladi. Tushunarli. Aloqa nomerlariga keladigan bo'lsak, mana akalar, shu 97lik 417-7748, 97lik 214-7565 raqamiga Akmalxon aka degan insonga bog'lanaveramiz. Tushunmagan narsani qo'ng'iroq qilsanglar tushuntirib berishadi. 10 million so'mdan boshlab 40 million so'mgacha beralamiz. 1 yildan 3 yilgacha, bu ham? Yo'q, 1 yildan 2 yilgacha. Ha, 2 yilgacha. Oldi 3 yil bo'lardi, qisqardimi? Ha, endi bu hozir pandemiya paytiga qisqardi, mana 40 milliongacha biz pul bera olamiz.
40 milyonlik grafikini bitti ko'raylikchi. Bitta olib chiqar boring mana 40 million. 40 million kelsa 2 yilga. Birinchi to'lovi 3 million 666 000 so'mdan boshlanadi. 80 mingdan kamayib boradi. Ha, oyiga 80 000 so'mdan kamayib tushib ketyapti. 10 million 10 million to'lab qo'yadigan bo'lsa, bank buni foizlar ola olmay qoladi. Buni ham tushuntirib o'tib ketingda. Ha, tushunarli. Qancha ko'p to'lasa, foizi o'shuncha kamayib boradi. Ha, ana. Ana, akalar shu qulayliklarni hisobga olsanglar, osonroq yutasizlar vaqtdan ham, puldan ham. Foizlari kam bo'ladi. Yana qanaqa mashina kerak bo'lsa, top beralamiz. Hamma mashinadan bor. Qaysindan boshlab qaysingacha top berishimiz mumkin? Qarovchi Matizdan Captiva'gacha polnosta mashinamiz bor. Matizdan Captiva'gacha. Endi deylik, taxo-paxo olmoqchi bo'lganlargacha. Qarovchi, ana Xitoy mashinalariga ham hali Vito-Pitolarga ham beralamiz kredit. Gurzoyliklarga ham berishimiz mumkin. Kia Bongolargacha beramiz. Tushunarli. Inomarkalarga imkoni bor ekan, o'rtoqlar. Aloqaga chiqinglar, akamizga bog'lansanglar, chiroyli qilib narxini kelishtirib berishadi. Iloji boricha batafsil ma'lumotlarni tushunmagan joylarda qo'ng'iroq qilib tushunib olishingiz mumkin. Bankka murojaat qiladi, ha? Aha. Bankda bo'lamiz har kuni. Sizlarga telefon qilsanglar, o'zlar bilan gaplashadi, i bankka boraman, bankda ham gaplashilaveradi. Bankda o'zida ham mashinalar bor. Bor, xo'p bo'ladi. O'rtoqlar, shunaqa gaplar. Bu yoqda o'sha Lacetti, Nexia, Cobalt Qo'yinchi barcha turdagi avtomobillar bor ekan, bu yoqda Sparklarni ham ko'rsatdim. Xullas, bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Shunaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, yo kommentariyada yozib qo'ysanglar, barchasini ko'rsatib boramiz.